Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston milliy kutubxonasida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Imom Buxoriy ilmiy tadqiqot markazini ilmiy xodimlari tomonidan nashrga tayyorlangan kitoblarning taqdimoti bo'lib o'tdi. Dastlabki lavhamiz shu haqda. Islomshunos va sharqshunos olimlar, soha mutaxassislari, ilmiy tadqiqotchilar va talabalar hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etgan tadbirda dastlab Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi faoliyati haqida qisqacha ma'lumot berildi. Aytilganidek, buyuk vatandoshimiz hadis ilmining sultoni Imom Buxoriy hamda yurtimizdan yetishib chiqqan boshqa ulug' mutafakkir va allomalarning boy merosi, ularning jahon sivilizatsiyasi, ilm-fan taraqqiyoti rivojiga qo'shgan bebaho hissasini chuqur tadqiq etish va ular yaratgan asarlarning ilmiy izohli tarjima va qiyosiy matnlarini nashr etish orqali xalqimiz va jahon jamoatchiligi o'rtasida keng targ'ib qilish, mazkur mavzularga doir ilmiy tadqiqotlarni tizimli tashkil etish va amalga oshirish ushbu markazning asosiy vazifalaridan biri hisoblanadi. Bir qator ilmiy xodimlarimiz shu aynan tarjima ishlari, o'sha Imom Buxoriyni yoki Abu Mansur Maturidiy kabi allomalarni asarlarini tarjima qilishga kirishdi. Bir qism tadqiqotchilarimiz esa manbalarni yig'ish, ya'ni dunyodagi shu Buyuk Britaniya bo'lsin yoki Fransiya, Germaniya kabi yoki Turkiya kabi davlatlarning o'sha kutubxonalaridagi saqlanayotgan qo'llanmalarni yig'ish, ularni birlamchi katalogini nashr qilish bilan shug'ullanishdi. Hozirgi kunda markazimizda shu boy kutubxonasi bor. Kutubxonada nafaqat zamonaviy kitoblar bilan birgalikda qo'lyozma kitoblar ham bor. Bu mingga yaqin qo'lyozma kitoblar. Ularni 250-tasi qo'lyozma asarlar bo'lsa, qolgan 700-tasi toshbosma asarlar. Shuningdek, yana shuni aytib o'tishimiz kerak, markazimizda 3000dan ortiq o'sha qo'lyozmalarni nusxalari bor, elektron nusxalari. Bu o'sha hamkor davlatlarimiz bilan hamkor tashkilotlar bilan birgalikda olingan. Masalan, o'sha Buyuk Britaniyani Oxford Islom tadqiqotlar markazi yoki Buyuk Britaniyani Kembrij universitetiga bordik, Fransiyadagi Fransiya milliy kutubxonasi yoki SNRS deb nomlanadigan tadqiqot markazlariga bordik va bu keyin Germaniyaga bordik, Turkiyaga bordik. Mazkur tadqiqot markazlari bilan masalan, shu butun dunyodagi Islom tadqiqot markazi 22 ta davlatdagi 22 ta markazlar bilan memorandum imzoladik. Shu memorandum asosida shu qo'lyozmalarni nusxalarini, kitoblar almashuvi, konferensiyalar tashkil qilyapmiz. Markazning ilmiy xodimlari tomonidan o'tgan qisqa davr mobaynida 50 ga yaqin diniy ma'rifiy, tarixiy, ma'naviy ma'rifiy mavzulardagi kitob, risola va plakatlar nashri amalga oshirildi. Xususan jaholatga qarshi ma'rifat va O'zbekiston buyuk allomalar yurti rukni ostida 30 ta kitob nashrga tayyorlandi. Hozirda samarqandlik allomalar Alovuddin al-Usmandiy as-Samarqandiy, Imom Buxoriy muhaddislar sultoni, Imom Buxoriy majmuasi kitob albomi va Ibrohim Saffor Buxoriy kitoblari nashr etildi. Tadbirda yig'ilganlar ushbu kitoblarning ahamiyati xususida so'z yuritdilar. Mana bugungi kitoblarning ichida ayniqsa samarqandlik allomalar. Men juda bir chuqur tanishib chiqdim bu kitob bilan. 115 ta mana aynan Samarqanddan yetishib chiqqan allomalar haqida, ularning hayoti va ilmiy ma'naviy meroslari haqida ma'lumotlar berilgan. Bular endi bu birinchi marotaba, e'tibor bersak, birinchi marotaba nashr etilyapti. Juda ham katta, nafaqat ilmiy, balki katta amaliy ahamiyatga ega. Chunki mana xalqimiz, keng jamoatchilik, ayniqsa yoshlar mana shunday Samarqanddan shuncha ko'p allama yetishib chiqqan ekan. Ular keyingi paytlarda juda katta ilmiy tadqiqotlarga mavzu bo'ladi. Ularni har qaysilari haqida dissertatsiyalar, maxsus risolalar, monografiyalar, kitoblar nashr etiladi. Bundan tashqari shu Imom Buxoriy xalqaro Imom Buxoriy yodgorlik majmuasiga bag'ishlangan albom. Ya'ni bu juda suratli, juda ham bir qiziq. Bu ham juda ham katta ahamiyatga ega, ilmiy ahamiyatga ega, chunki 3 tilda tayyorlangan. O'zbek, rus va ingliz tillarida. Va eng muhimi, mana shu majmuaning, Imom Buxoriy yodgorlik majmuasining tarixi haqida. Mazkur taqdimot xalqimiz, ayniqsa yoshlarimizni buyuk allomo va mutafakkirlarimiz hayoti va ilmiy merosi haqida yaqindan xabardor qilish, ularda ona vatanga hurmat, milliy qadriyat, urf-odat va an'analarimizga sadoqat tuyg'ularini shakllantirish, ma'rifiy islomning asl insonparvarlik tamoyillarini targ'ib etishga qaratilgani bilan ahamiyatli bo'ldi. Tadbir davomida oldinda turgan rejalar va vazifalar bo'yicha ham ma'lumot berildi.